uchrashuvda ko'p qirrali o'zbekiston turkmaniston hamkorligini yanada kengaytirishning amaliy jihatlari ko'rib chiqildi oliy darajadagi muntazam muloqotlar birodar mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash ularni aniq mazmun bilan boyitishga xizmat qilayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi esen mirad arazgeldiyev o'zbekiston yetakchisiga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirdi hamda turkmaniston prezidenti gurbanguli berdimuhammedovning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi shuningdek shu kunlarda toshkent shahrida o'tkazilgan ikki tomonlama hamkorlik va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha qo'shma hukumatlararo komissiyalar yig'ilishlarining asosiy natijalari to'g'risida ma'lumot berildi davlatimiz rahbari o'zbekistonda o'tkaziladigan sammitga puxta va har tomonlama tayyorgarlik ko'rish eng avvalo mazmunli kun tartibini shakllantirish shuningdek iqtisodiyotning turli tarmoqlarida sanoat kooperatsiyasi loyihalari va madaniy gumanitar almashinuv dasturlarini ilgari surish muhim ekanini ta'kidladi